بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم خرماتلي مخمانلار عزيز دورمز قطنشلار خرماتلي أستاذلار وبزن منوشنده مختشم كاشان همزگي غلغان عزيز دوستلار بگن برچنگز منوشنده گزل ومسكنده كورب ترگانمزدن جدهم خرسانتمز چونكي Bu maskanga yig'ilgan barcha azizlarimiz ko'zlaridan ham bilinib turibdiki, bu ilmga oshno, qalblarini doimo ilmga bog'lagan insonlar hisoblanishadi. Bugungi yig'ilishimizning asosiy sababi va maqsadi ham aynan mana shu ilmga bo'layotgan bir hissaning namunasi bo'ladi. Shuning uchun bugungi tashrif yurgan aziz mehmonlarimizga, hurmatli do'stlarimizga yana bir bor xush kelibsiz deymiz. Demak, bugungi yig'ilishimizdan asosiy maqsad, bugungi tashkil etilayotgan tadbirimizning bosh mezoni bu ikki, agar qiyosiy qilib aytadigan bo'lsak, durlarga teng bo'ladigan asarlarni taqdimotida o'tiribmiz. Bu asarlar nafaqat insonni ruhiy barkamolligida, balki islomni tushunishda ham va o'zini hayotda tutish o'rni haqida barcha ma'lumotlarni yetkaza oladigan kitoblarning bir qismi hisoblanadi. Shuning uchun bu ikki taqdimotni nomlarini zikr qilib o'tamiz. Demak, birinchi kitob taqdimotimiz bu barchamizga ma'lum bo'lgan va barchamizning ustozimiz hisoblangan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Tafsiri Hilol 30-chi juz kitobi taqdim etiladi inshaalloh. Ikkinchi kitob bu ta'lim va tarbiya deb nomlanadi. Muallif Ishoqjon domla Muhammadjon o'g'illarining qalamlariga mansub. Hurmatli do'stlar, aziz davramiz qatnashchilari, yana bir bor xush kelibsiz deymiz mana shu ikki taqdimotga va har doimgidek Alloh taoloning barokati yog'iladigan mana shunday maskanda bir go'zal Qur'on tilovati bo'lsa-da, undan so'ng tadbirimizni davom ettiramiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين إلهي پروردگارا تلاوت القرآن نازل درگاهی حسن محبول ایلب hosil bo'lgan savoblardan avvalo ushbu anjumanimizda tadbirimizda ishtirok etib qo'llarini duoga ochib turganlarimizni umidvor bo'lgan ahli iymon, ahli islomlar va xosatan ushbu ma'rifat, ilm, taqvo, ixlos e'tiqod maskani, ziyo maskani bo'lmish ushbu nashriyotga va bu yerdagi barcha xizmatlarga asos solgan marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ruhi poklariga va u zotni tarbiyalagan marhum qiblagohlari, volidi mehribonlari
va u zotdan umidvor bo'lgan barcha o'tgan ota avlod, ona avlod, xey shahraba, qavmi qarindoshlari, dini diyonatimiz, shariatimiz, yurtimiz, vatanimiz, xalqimiz yo'lida ixlos e'tiqod ila xizmat qilib jon fido qilgan barcha azizlarimizni, mashoyixlarimizni, ulamolarimizni, ruhi poklarini shod aylab, bahramand qilgan oxiratlarini obod aylagin. Bu yerdagi ilmu ma'rifatni qiyomat kunlarigacha bardavom hamda barqaror bo'lmoqligini, yanada manfaatli holda davom etib bormoqligini o'zing muvaffaq aylagin. Hozirda bosh-qosh bo'lib turgan birodarimiz Ismoiljon boshchiligidagi barcha rahbar va xodimlarni, hammalarini tani jonlarini sihat-salomat qilib, xayrli ishlarda ularni o'zing qo'llab-quvvatlagin. Kelgan mehmonlarimiz, ishtirokchilarimiz ham qadamlariga bitmas tuganmas hasanatlar yozgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Demak, Tafsir-i Hilolning 30-chi juzini taqdim qilish uchun Ko'kcha Oqtepa jome masjidi imom xatibi Abdulloh domla G'ulomovga so'z navbatini beraman. Marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'ama va yukafi mazida. Ya robbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik va li azimi sultanik. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu va safiyuhu va khaliluhu khayru nabiyyin arsalahu Allahu ta'ala ila al-alami kullihi bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Assalamu alaykum, hurmatli ushbu anjuman ishtirokchilari, muhtaram ustozlar, qadrli yor do'stlar. Alloh taologa cheksiz hamd sanolarimiz bo'lsinki, diyorimizda mu'min musulmonlarni din ta'limotlarini o'rganishlari uchun Allohning kalomi Qur'oni Karim va payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak hadis shariflarini o'rganishlari uchun qulay sharoitlar va keng imkoniyatlar yuzaga chiqmoqda. Bu uchun biz Robbimiz Alloh taologa to'xtovsiz hamd sanolarimizni aytishimiz lozim bo'ladi. Mana ushbu shunday ulug' fazilatli, xayrli ishlardan yana biri marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ushbu Tafsir-i Hilol kitobining 30-chi juzini nashr qilinishi, bu tarzda yurtimiz mu'min musulmonlarga taqdim etilishi, albatta yurtimizda dinimiz sohasida olib borilayotgan islohotlarning yana bir go'zal namunasi bo'ladi. Albatta ustozimiz shayx hazratlari yurtimiz, nafaqat yurtimiz, turkiy zabon xalqlar uchun barchalariga birdek ustoz bo'ldilar. Bu kishini qoldirib ketgan meroslarini sir emas barcha mutolaa qiladi, o'qib undan istifoda oladi. Bilamizki insonni ilmini qabul bo'lganligini ulamolarimiz e'tirof etadilarki, ana shu insonning yozgan asarlarini keng omma birdan qabul qilib, undan foydalanib borishlari shu ishini, kishining ishlarini maqbul bo'lganligini bir belgisi deb aytiladi. Ustozimizni qoldirgan bu merosini, ya'ni ushbu Tafsir-i Hilolni o'qimagan inson bo'lmasa kerak. Aynan yurtimizda har bir xonadonda bu kitob bor. Buni nafaqat oddiy o'quvchi, balki buni shunday aytaman, men chunki o'zimdan qiyos qilib olamanki, ahli ilmlar ham bundan foydalanadilar. O'zimiz ham ma'lum ma'noda ba'zi bir narsalarini tarjimalarini yozishga, boshqa qilishga kiriladi. Shu paytda Qur'on oyatlari kelib qolsa, shunday to'g'ridan to'g'ri ustozimizning kitoblaridan ana shu narsani ko'chirib, iqtibos qilib shunday qo'yamiz. Biz uchun, ya'ni aynan yurtimizdagi xalq uchun, ahli ilm uchun, ulamolar uchun, imom xatiblar uchun ham juda mo'jaz, inson foydalana oladigan
insonga manfaati yetadurgan bir alohida kitob bo'lgan. Buni har bir inson yaxshi biladi. O'zini mana shu kalomni o'rganish borasida ham. Mana bilamizki, Qur'on Karimni to'g'ridan to'g'ri inson tarjima qilishligi bu juda katta ilm talab qilinadigan ish. Ya'ni arab tilini bildiki, u inson Qur'on oyatlarini tarjima qilsa bo'ladi degan tushuncha yo'q. Demak, ana shu Qur'oni Karimni tarjima qilish uchun, uni tafsir qilib, bayon qilish uchun u shu insonda keraklik ilm bo'lish kerak. Alhamdulillah, barchamizga ma'lum, ustozimiz ana shunday zot edilar. Mana hozir shu joyda shu kitobni ichida o'qidim, qaradim. Mana shu kitobni yozishlikni o'zida foydalanilgan adabiyotlarini ichida 154 ta adabiyotlarni yozilibdi. Uning ichida arabiy kitoblar bor albatta, ulug' allomalarni kitoblari bayon qilingan. Ya'ni demak, bir kitobni yozish uchun to'g'ridan to'g'ri kelganicha o'zini fikri, o'zini xayolidan kelib yozilmagan. Albatta, kitobga murojaat qilingan, ana shu kitobdagi manbalarga e'tibor qilingan. Ana shu tariqada inson o'qisa rohat oladurgan, uni yanglishtirmaydurgan, to'g'ri hidoyat yo'lida yetaklaydurgan go'zal, chiroyli kitob bo'lgan. Alloh taolo o'zi barchamizni hidoyatidan ayirmasin. Kishilarni din yo'lida, ya'ni mu'min musulmonlarni din ilmlarini o'rganishi yo'lida qiladigan amallarini, bajarayotgan ishlarini zinhor zoya ketkizmaydi. Alloh taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda marhamat qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Innal ladzina amanu va amilus solihati inna la nuzi'u ajra man ahsana amala. Oyatida Alloh aytadiki, albatta Allohga iymon keltirgan va solih amallar qilgan va chiroyli ish qilganlarning bu amallarini biz zoya qilmaymiz deydi Alloh taolo. Albatta bu ishning ajri mukofoti zoya ketmaydi. Zoya ketmayapti ham, buni xalq foydalanyapti, bundan manfaat olyapti. Albatta ustozimizni ham ruhlariga buni ajri savobi yetib boradi. Chunki Alloh taolo buni o'zi bizga xabarini bergan, mana bu tarzda oyatlarda tushuntirilgan. Alloh taolodan so'raymizki, bu kitobni xalqimizga dunyo va oxirati uchun manfaatli qilsin. Har bir insonlar bundan ta'lim olib, o'rganib, istifoda qilib ana shunday bir Alloh taoloni kalomini bilishlarida Alloh taolo ularni o'zlariga yordamchi bo'lsin. Albatta yana bu kitobni, mana bu 30-chi juzini bir eslatib o'tmoqchimizki, odatda ko'p insonlar namozda asosan mana shu 30-chi juzini tilovat qilib o'qiydilar namozlarida, ya'ni Zam sura qilib o'qiydilar. Demak, ana shu namozlarida o'qiyotgan kalomullohni, Qur'on oyatlarini ma'nosini bilish inson uchun yana ham bir sharaf. Ana shu bilishlikka ham bu narsa imkon beradi bizga. Buni mutolaa qilsalar, o'qisalar, o'rgansalar, albatta ular uchun bir ulug' manfaat bo'ladi. Ana shu manfaatni Alloh barchamiz uchun davomli qilishini Robbimizdan so'raymiz. Allohim mana shu ishni, shu jarayongacha yetib kelishi uchun albatta bu muassasada xizmat qilayotgan barcha azizlarni ham bu qilgan sahih harakatlari uchun Alloh dunyoda ham, oxiratda ham o'zining mukofotini ko'paytirib bergan bo'lsin. Alloh taolo ustozimizning ruhlarini shod etgan bo'lsin. Siz azizlarni ham bu kitoblardan manfaat olib, o'zlaringiz uchun ajr savoblar hosil qilishingizda Allohning o'zi sizlarga yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayrul xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh hammalarimizni ham savobli ishlarda bardavom qilsin. Salomat bo'lasizlar. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbiya'i vel mursalin sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Mana bugun bir muborak kunda Qur'on xizmati yo'lida qilingan katta bir ishlardan birini taqdimoti arafasida turibmiz. U ham bo'lsa ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining qalamlariga mansub, u kishining mehnatlari Qur'oni Karimning tafsirini 30-chi juzini taqdimoti bo'lib turibdi. Ushbu 30-chi juz tafsiri
bizning talabalik davrlarimizda nashr bo'lishiga to'g'ri kelgan. Islomiy bilimlarni o'rganishga shavq qilib, harakat qilib endi boshlagan bir davrimiz paytida 89-90 yillarda o'tgan asrning oxirlarida ustozimiz muftiy bo'lib tayinlanganlardan keyin ushbu Tafsiri Hilol deb nomlangan silsilaning birinchi nashri, birinchi kitobi 30-chi juz kitobini nashri bo'lib o'tdi. O'sha davrda bu kitobni ahamiyatini bir oddiy talaba sifatida, o'sha davrning talabasi sifatida men ayta olamanki, xalqimizning ruhiyatida, ma'naviyatida bir inqilob qildi desak bo'ladi. Qariyalar, yosh keksa kishilar bu kitobni ko'zlariga surtib yig'lab qabul qilganlar. Biz talaba ilmlar bir dona Tafsiri Hilolning o'sha 30-chi juzi borganida shu bir donasini bir-birimizdan navbat kutib, bo'shashini poylab turib o'qigan kunlarimiz edi. Ana shunda bir katta bir xizmat bilan boshlangan, katta bir mehnat bilan boshlangan va Allohning izni bilan katta bir natija bilan natija bergan ushbu Tafsiri Hilolning 30-chi juzi o'sha birinchi nashr etganida xalqimizga juda katta xizmat qilishiga sazovor bo'lgan edi. Bugun ana shu 30-chi juzni qayta nashri xalqimizga oson bo'lishi uchun mu'min musulmonlar yana ham ko'proq foydalanishlari uchun ushbu kitobni qayta nashri alhamdulillah mana amalga oshdi. Mu'min musulmonlarning qo'llariga yetib bordi. Ustozimiz Alloh rahmat qilsin Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning Iymon deb atalgan asarlaridan keyingi ikkinchi mehnatlari qilgan mehnatlarning samarasi edi bu o'sha davrda. Birinchi bo'lib Iymon degan kitoblari chiqdi, ikkinchisi ushbu kitob chiqqan edi. Xalqimiz uzoq yillik o'sha qizil shoralar terrori ostida dindan, diyonatdan uzoqlashib qolgan, dinini o'rganish imkoniyati yo'q bir holatda birdaniga Alloh taolo o'zining rahmatini yog'dirib, shayxga o'xshagan, ustozimizga o'xshagan kishilarni o'zini diniga xizmat qilishga muyassar qilganidan keyin birinchi bo'lib mu'min musulmonlarning qo'liga yetib borgan Qur'oni Karimning tarjimasi, tafsiri edi bu. Tabiiyki, chanqoq bir xalqga bu o'z davrida malham o'rnini bajarib, minglab musulmonlarimizni, millionlab mu'min musulmonlarni hidoyatiga, ular dinini to'g'ri tushunishiga, Qur'onni to'g'ri anglashiga xizmat qilgan asar bo'lgan desak kifoya qiladi. Inshaalloh bu bugungi taqdimoti bo'lib turgan Tafsiri Hilol kitobi ana shunday bir katta muqaddima bilan boshlangan edi. Katta bir xizmat bilan boshlangan edi. Chunki hazratimiz o'zlari aytardilar, 80-chi yillarda ushbu kitoblar hali birov nashr qilishi, bu kitoblarni tarjimasini bosishi haqida o'ylash mumkin bo'lmagan, fikrlash mumkin bo'lmagan paytda kechalari to'planib, o'zimiz bilan ham fikr bo'lgan kishilar bilan nima qilib jamlanib, nashr etiladigan, tarjima qilinadigan, ta'lif etiladigan kitoblarning rejasini tuzib maslahat qilganmiz. Alloh taolo mana bugun o'shalarni chiqardi deb o'sha davrda aytgan edilar. Bugun ham hazratimizni bu kitoblari, Tafsiri Hilol kitoblari bir necha millionlab nusxa nashr bo'lgan kitob yana bu xalqimizni qo'liga inshaalloh chiroyli holatda yetib borish arafasida turibdi. Men bu Tafsiri Hilolni taqdimoti borasida so'zimda asosiy nuqtaga bir narsani qaratmoqchiman. O'zlari kitobni muqaddimasida yozganlar. O'sha ilk muqaddimada ham bor edi u. Hozirgisida ham turibdi shu muqaddimada. Bizi xalqimizga oxirgi marta qachon o'zbek tilida Qur'oni Karimning tafsiri taqdim etilganini xalqimiz unutgan edi deganlar. Ya'ni 90-chi yillargacha xalqimizning qo'lida o'zbek tilida tarjima etilgan yoki bo'lmasam yozilgan, sharh qilingan tafsir yo'q edi. Oltinxon To'ra rahmatullohi alayhining tarjimalari Makka mukarramada nashr etilgan edi, lekin bu o'zbek xalqining qo'lida yo'q edi. İlk xalqimizning qo'liga bir tuhfa sifatida dini diyonatini o'rganishida hidoyat bir hadiyasi sifatida shayximiz bu kitobni xalqqa taqdim qildilar, mu'min musulmonlarga hadiya qilib berdilar. Mana shu taqdimot
arafasida turgan ekanmiz. Hazratni bu kitobga qilgan mehnatlarini, bu kitobni xalqimizni ruhiyatida, ma'naviyatida, dini diyonatini o'rganishida ko'rsatgan katta-katta xizmatlarini e'tirof etgan holda aytamizki, inshaalloh bu yangi nashr ham millionlab mu'min musulmonlarni dinini to'g'ri anglashida, Qur'onini to'g'ri tushunishida, tafsirni o'qib, undan manfaat olishida juda katta xizmatlar qiladi degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolodan ustozimizga va ustozimiz rahmatullohi alayhini qilgan mehnatlarini o'zlariga ajr va zaxira qilib, oxirat savoblariga yozishni o'zidan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur ustoz. Mana endi yana bir kitobning taqdimotiga navbat yetdi. Hozir men so'z navbatini Muhammad Shokir domla Turdibekovga bersam, u kishi mana shu ta'lim tarbiya kitobi haqida o'zlarining fikrlarini aytib o'tsalar, marhamat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi 'allamal insana ma lam ya'lam. Was salatu was salamu ala rasulih Muhammad allazi qala wa fuddila al 'alimu 'alal 'abidi 70 darajatan. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين إنسانga bilmagan narsasini o'rgatgan Alloh taologa hamd va sanolar beadad shukronalar bo'lsin. Olim mu'minning fazilati obid mu'minnikidan ko'ra 70 daraja ortiqdir degan Sarvari kainat Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya durudu, salavat ve salamlar olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuh, muhterem ustazlar ve aziz ahli ilim braderler ve aziz şubu yığın katnaşçilere. Allah subhanehu ve teala bizning dinimiz İslam'ını ilim dini koygan. Bu haqda en birinci ilk nazil bo'lgan ayet hem sure hem Alaq suresidagi avvalgi 5 oyat ayna a'udhu billahi minash shaytonir rojim iqra bismi robbikal ladzi xalaq xalaqal insana min alaq ya'ni o'zingni robbingning ismi bilan o'qigin degan mana shu o'qi so'zi bilan boshlangan o'qishlik ilm olishlik insoniyatga Qur'on butun ikki olam ya'ni ikki dunyoning saodatiga erishtiruvchi bizning dasturimizning birinchi so'zi aynan ilmga targ'ib oyati bilan so'zi bilan boshlangan. Ayni mana shu yig'ilishimizdan maqsad ham bizning o'qishligimiz kerak bo'lgan va o'qishligimiz mana shunday bir o'qishimiz uchun taqdim qilinayotgan bir mo'jaz va nihoyatda nodir bir kitobni tasnifi uchun jamlanib turibmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga oyatlar Ayni mana shu ilmga taalluqli oyatlar juda ko'p nozil bo'lgan. Misol uchun Sulaymon alayhissalomga buyruq bo'lgan buyruq Robbi zidna ilma, ya'ni qul aytgin. Ey Parvardigorim, meni ilmimni ziyoda qilgin degan amr bo'lgan. Hech bir narsada, boshqa biror bir narsada ziyoda qilgin degan narsani Alloh taolo buyurmagan. Ayni mana shu ilm ziyoda bo'lishligini butun insoniyat davri qiyomatgacha Allohdan so'rashligini Sulaymon alayhissalom misolida bizlar uchun Alloh taolo amr qilib qo'ygan. Va yana Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo astaudu billahi innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. Albatta Allohdan bandalar ichida faqat olimlargina qo'rqurlar deb Parvardigor o'zini kalomida marhamat qilgan. Qanchalik ilm o'rgangan sari, Alloh subhanahu va taoloni banda tanigan sari, qanchalik o'shanda ma'rifat hosil bo'lgan sari inson Allohdan qo'rqishi kuchayib boraveradi. Allohdan qo'rqishligi esa bu insonning to'g'ri yo'lga, to'g'ri bir manbani bilishlik uchun bu inson uchun demak, ya'ni ma'lumotlar, ilm xazinasi yig'ilib boraveradi. Bu ilmni yig'gan sari unda taqvo hosil bo'ladi. Taqvo esa insonni Robbisini rizoligini topishlik uchun va Parvardigorni qiyomatdagi o'zining ne'mati bo'lgan jannatiga dohil bo'lishlik uchun sabab bo'ladigan asosiy narsa, demak, mana shu ilm bo'lar ekan. Ya'ni ilm hosil qilishlik bo'lar ekan. Ya'ni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Astaudu billah hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Ya'ni biladigan kishilar bilan bilmaydigan kishilar barobar bo'larmi deb Parvardigor
o'zini oyati karimasida albatta biluvchi ahli ilmlar bilan ilmsizlar, johillar barobar bo'lmasligini ham bayonini bergan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham o'zlarining hadis muboraklarida talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, har bir musulmon uchun ilm talab qilishlik bu farzdir deydi. Barchalarimiz uchun hurmatli bo'lgan domlamizning, Isojon domlamizning ta'lim va tarbiya deb atalmish mana bu kitoblarini hozir o'qigan odam u yerdagi faqat talibi ilm uchun ilm hosil qilishlik uchun kerakli bo'lgan ma'lumot emas, balki insonga faqatgina ilm olib, ilmga boy bo'lib katta bir olim bo'lib yurishlik emas, unga kerakli bo'lgan amali ham unga sherik ekanligini nihoyatda chiroyli unga bog'lab ta'lim va tarbiya deb orqasidan mana shu tarbiya so'zini ham qo'shib, ayni faqat ta'lim uchun emas bu kitob. Insonning tarbiyasiga, o'sha ta'lim olgan ilmiga amal qilishlikka targ'ib nihoyatda chiroyli mukammal berilgan. Bu kitobni o'qirkansiz, talibi ilm o'zidagi dangasalikni qanday yo'qotishlik kerak va qaysi vaqtda ilm olishlik kerak va ilm olishlik masalasida kimlarga murojaat qilishlik kerak, qanday manbadan u ilm olishlik kerak, ana o'sha haqida batafsil nihoyatda ko'p ma'lumotlarni keltiriladi. Muallifni o'zlarini mana shu yiqqan, jamlagan ilmda faqatgina insoniyatga ilm ma'rifatning o'zi emas, balki unga odob axloq kerak bo'lishligini ustoz va shogird o'rtasidagi shunaqangi bir muomalalarni ham chiroyli keltiradilar. Oddiy bir misol, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlarida u zotning ya'ni madrasasida ta'lim olgan eng ulug' sahobiylar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning ilmi va u kishining ma'rifati va u kishiga berilgan fazilatlar haqida mana shu kitobdan ilm borasidagi kerakli ma'lumotni olasiz. Faqat yolg'iz u kishi emas, balki Hazrati Umar radhiyallohu anhu, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu, men bir ilm shahri bo'lsam uning darvozasi Alidir degan Ali radhiyallohu anhu haqida ham ilm borasida juda ko'p ma'lumotlar keltiriladi. Hatto Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilmaganlaringni so'ranglar deb o'zlari aytarkanlar. Boshqa biror bir sahobalarda mana shu narsa uncha kuzatilmas ekan. Chunki u zotga Alloh subhanahu va taolo shunaqangi bir ilm, hikmat berilganki, ana o'sha haqida ham chiroyli ma'lumotlarni muallif keltiradilar. Domlamiz ayni ustoz bilan shogird o'rtasidagi yo'qolib ketilayotgan ruhiy bir-biriga bog'lanishlikni ham, ya'ni ko'pchilik mana shu haqidagi shikoyatlarni o'rinli bir tarzda unga taalluqli kerak bo'ladigan insonlar ustoziga qanday muomala qilish kerak, ustoz esa shogirdga qanday muomalada bo'lishlik kerak, bu haqida ham chiroyli ma'lumotlarni keltiradilar. Bu kitobni kimdan olayotganligimiz, kimdan o'qiyotganligimizga ham bir nazar solishligimiz kerak. Kitoblar ko'p, ma'lumotlar ko'p, juda ham maqolalar ko'p. Ba'zilarini o'qisangiz manfaat olasiz. Haligi odamga qandaydir bir ma'lum darajada ta'sir qiladi. Lekin ilmiga amal qilgan kishining yozgan kitobidan agar o'qisangiz, bu ta'sir qilmasdan qo'ymaydi. U albatta o'sha natijasini, samarasini beradi. Mutloq kitoblarni o'qib, ilmman, ilmliman deb yurgan odam lekin adabi bo'lmasa, axloqi bo'lmasa, uning yozayotgan kitobidan manfaat bo'lmaydi. Oddiy bir misol, Hanafi ulamolaridan bir ulug' zot o'zlari hajga safarga ketadilar. Haj safariga ketadilar u eng yonida doimiy birga yuradigan bir shogirdlari bo'ladi. Har doim yonlaridan ayrilmaydi, yaxshi ko'radigan shogirdlari bo'ladi. Ittifoqo hajdan qaytib kelsalar, hamma peshvoz chiqib ollarni kutib olishlikka chiqadilar u aynan o'sha shogirdlari chiqmaydi. Qaraydilar, yoqni qaraydilar, buyoqni qaraydilar, qarasalar doim birga yonlarida yuradigan, ertayu kech xizmatlarda bo'lgan shogird yo'q. Shunda qalblardan bir narsa o'tadi. Tun bo'ladi, tong otadi. Tong otganda eng birinchi shu shogird yugurib eshigini taqillatib ustozniga keladi. Va ustozdan ming bor uzr so'rab, uzr ustoz. Eng birinchi o'zi aslida hajga
hacdan kelganingizda peshvoz chiqib kutib oladigan men bo'lishim kerak edim. Lekin ming afsuslarki, onam nihoyatda og'ir betob bo'lib qoldilar. Juda og'ir kasal bo'lib qoldilar. Bir lahza ham onlardan siljilmay qoldim. Chiqalmay qoldim. O'shaning uchun meni uzrimni qabul qiling ustoz, meni kechiring deb turganda ustozlar aytadilarki, sening bu uzring haqiqiy shar'iy uzr. Haqiqiy shar'iy ona kasal bo'lsa, farzand hech qachon uni oldidan kechilikka haqqi yo'q. Albatta onani xizmatini qilishlik kerak. Betob bo'lsa, qaysi farzand oldidan ketadi? Uzring haqiqiy shar'iy yo'q, lekin kecha seni men ko'rmaganimda qalbimdan bir narsa o'tib qoldi. Sanda ilm bo'ladi-yu, lekin ilmning endi fazilini topmaysan deganlar. Haligi odam nihoyatda katta olim bo'lib yetishgan-u, lekin hech kim undan foyda ko'rmagan ekan. Ana o'shaning uchun ustozning nazaridan qolishlik eng yomon narsa, eng qabih narsa. Bizlarda ana o'sha ustozga bo'lgan nisbatan bo'lgan muomalaning yo'qolayotganligini chiroyli holatda mana bu domlamiz mana shu kitoblarda chiroyli ko'rsatganlar. Ustozga qanday muomalada bo'lish kerak? Ustozni qanday hurmat qilish kerak? Mana shu Zokirjon domlalarimizni aytadilar, dars vaqtida uxlab o'tirardilar, lekin qo'liga kitob bersa, xohlagan kitobidan dars berardi. Nimaga desa, ana o'sha ustozning xizmatini topishlik bilan ana o'shanda Xudo darajatlarni berib qo'ygan derdilar. Shu kabi men o'zim tirik guvoh bo'lganligim, doim birga 12 yilga yaqin ustozimiz shayx hazratlaridan dars olganligim va birga doim turganligim, yurganligim uchun ustozga bo'lgan munosabat bu domlamizni qanaqa ekanligini men o'zim yaxshi bilaman. Ana o'shaning uchun aytamanki, mana bu kitobni o'qiyotgan odam albatta bu narsadan foyda olmasdan iloji yo'q. Albatta o'qish kerak. Talib ilm, men ilm olmoqchiman degan odam agar o'zini to'g'rila olmayotgan bo'lsa, ilm hosil bo'lmayotgan bo'lsa, ilm izlashlik uchun nima qilishlik kerak bo'lsa, mana shu kitobni osinda o'qib, o'ziga nasihat olib, ana o'shanga amal qilsa albatta ilmi ziyoda bo'ladi, ilmi manfaat, ma'rifat topadi. Yana ulug' ustozlardan, ulug' allomalardan Ibn Sirin aytadilar. Inna hadal ilma dinun, fanduru amman ta'khuduna dinakum. Bu ilm, sizlar uchun olayotgan ilmlaringiz bu dindir dedilar. Sizlar o'z dinlaringizni kimdan olayotganliklaringizga bir nazar solinglar, qaranglar dedilar. Mana olim ekan, shundan o'rgansam juda ilmli bo'lib ketar ekanman deb xohlagan odamdan ilmni olaverish kerak emas. Balki ilmiga amal qiladigan, so'zida turadigan, ana o'shanaqangi odamlar ichida aqidada to'g'ri bo'lgan, sof aqidada bo'lgan va o'zi ham ilmiga amal qiladigan, shunaqangi bir so'zida turadigan odam bo'lsa, ana o'shaning ilmidan olinsa, ana u sizning diningiz bo'ladi. Bu kitobda ayni faqat ilm uchun emas, tarbiya uchun ham ko'p ma'lumotlar berilgan deganligimiz ayni insonning qalbiga kiradigan shaytonning har xil vasvasalarini yo'llarini yopish. O'sha qalbga hujum qiladigan har xil, demak, fitna fasodlarini yo'qotish. O'shanga qarshi qandoq, demak, inson o'zini tuta bilishligi haqida ham nihoyatda chiroyli ma'lumotlarni berganlar. Qani inson hozirgi paytda to'g'ri so'z bo'lsa, ma'siyat gunohlardan saqlana bilsa, ana o'shandan keyin ilm olsa, unga ilm manfaat beradi. Lekin o'zida odob bo'lmasa, axloq bo'lmasa, ming o'qisin, undan demak manfaat topa olmaydi. Mana bu yerda ayni ana o'sha ilm olishlik emas, balki hasad, g'azab insonga ko'p keladigan gunoh ma'siyatlarga sabab bo'ladigan narsalarni ham oldini olishlik haqida juda chiroyli ma'lumotlar berilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarni ilmga targ'ib qilar ekanlar, ilm borasidagi o'zlarini har bir lahzada, har bir gap so'zida fiqhiy narsalarni ham chiroyli tushuntirganlar. Ba'zi bir o'rinlarda sahobiy kiromlarga ularni zehnlarini o'tkir qilishlik uchun savollar ham berganlar. Bizga ham ustozimiz shayx hazratlari shunaqangi savol berardilar. O'zotni o'sha tarixi hozirgi bir holatlarni eslasak, shu narsa yodimga tushyaptiki, bir kun hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida hal antum mu'minun dedilar. Sizlar mu'minmisizlar deganlarida shu yerda hazrat Umar roziyallohu anhu dedilar. Ha, biz mu'minmiz dedilar. Shunda qani alomat, ya'ni mu'minlar mu'minlik alomatlaring deganlarida
Allah bizga ne'mat bersa shukr qilamiz. Agar musibat bersa unga sabr qilamiz. Agar Allohning taqsimoti ilohiysi bo'lsa unga rozi bo'lamiz dedilar. Shunda payg'ambar alayhisalom idan antum mu'minun deb bo'lsizlar, mu'min ekansizlar deganlar. Shu yerda Hazrat Umar roziyallohu anhu shijoatli zot birinchi javob berganlar. Ustozimiz bilan bir kun o'tirganimizda Ismoiljon eshikni taqillatib sekin kirdilarda darsda o'tirganimizda bir 20 ga yaqin shogirdlar ikki kishi savol so'rab keldi. Hazrat dedilar. Qanaqa savol ekan dedilar. Ahmad degan aka Mahmud degan ukasiga farzandi bo'lmaganligi uchun qizini bergan. Mahmud akasini qizini o'zimni qizim deb katta qilganu, lekin akasini qizi ekanligini u bilmaydi. Shunda nikoh o'qitsak, biz kuyov tomonmiz. Mahmudning qizi deb o'qitaylikmi yoki o'zining asli otasini Ahmadning qizi deb o'qitaylikmi? Nima deysiz Hazrat degan savolni berib ketdilar dedilar. Bo'ldi, tushundim dedilar. Qani kim javob beradi dedilar. Sojon domlamiz taqsir o'zingiz ustoz javob berib qo'ygansiz, bu mumkin emas degan sizni birinchi javob berdilar. Xuddi shu Hazrat Umar roziyallohu anhu ning javoblariga o'xshash. Shundan keyin kirsin dedilar. Haligi ikkita odam kirdi. Bo'ldi, men sizlarni savollaringizni eshitdim. Ular aytdiki, agar Mahmudning qizi deb qo'ysa, haligi qiz shokka tushib bir holat yomon bo'lib mazasi qochib shunaqangi bir kasallik ortirolmakasmikan degan xavotirda ustoz keldik. Agar shariatga xilof bo'lmaydigan bo'lsa shu Mahmudni qizi deb o'qitaveray, bo'lmasam o'zini adasi Ahmadni qizi deylik deganlarida shu o'zini otasini aytaveringlar. Sizlar xudo uchun keldinglarmi? Alloh uchun so'rab keldilaringmi shar'iy hukmni? Alloh uchun qilsalaring Alloh o'z yordam beradi. Bu yerdan sizlar xavotir olmanglar deb shunaqa nasihat bilan jo'natdilar. Mana bu yerda bir hukm sobit bo'ladiki, bir odam o'zi bir bolani boqib oladigan bo'lsa, sen meni asli bolam emassan deb boqishligi shart bo'lar ekan. O'ziga nisbat beradigan bo'lsa, boshqalar o'zining yaqin qarindosh mahramlariga uylanib qo'yishi bor yoki turmushga chiqib qo'yishi bor. Ana o'sha haromdan saqlanishligi uchun ayni o'zining otasi, demak, nikoh o'qiyotgan paytda zikr qilishligi shartligi shu yerda sobit bo'ladi. Bu yerda kitobda mana shunaqangi fiqhiy masalalarni ham domlamiz keltirib ketganlar. Agar peshin namoziga yaqin, peshin namozi vaqtida bola balog'atga yetib qolsa, u namozni qanday qilish kerak, nima qilish kerak? Bu kitobdan ana o'sha masalalarni ham shu peshinni darhol o'z namoz o'qishi bilmasligi mumkin yoki bilishligi mumkin, shunday holatlarda nima bo'ladi? O'shalarni ham fiqhiy masalalarni ham juda chiroyli keltirib ketganlar. Alloh subhanahu va taolo bu kitob, mana bu dunyo yuzini ko'rgan kitob, bu ibtidosi birinchisi bo'lishligini muhtaram domlamiz mana shundoq ilmiy asarlarda ham ustozimizga ergashgan holatda ko'p ilm ma'rifat tarqatib xalqimizga o'zlarini ilmidan, amalidan, va'z nasihatlaridan ko'pdan ko'p musulmonlarimizga manfaat keltirishligini Alloh subhanahu va taolodan o'zidan yolvorib so'ragan holatda so'zimizni yakunlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda ham chiroyli ma'lumotlar va xotiralar bo'ldi. Ayniqsa oxirgi bo'lgan xotira bu o'ylaymanki barchangizni bir o'zgacha nafas olishingizga majbur qildi. Demak, so'z navbatini hurmatli ustoz desak ham bo'ladi. Mana shu yerda kitob chiqishida o'zlarining jonbozligini ko'rsatgan tahrirchilardan Ozod Munavvar janoblariga so'z navbatini beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Aziz ustozlar, muhtaram ustozimizning sardoshlari, shogirdlari, muxlislari, hazratimizning ishlarini davom ettirayotgan barcha azizlar, aziz mehmonlar, ahli ilmlar, talibi ilmlar, bugungi nashriyotimizda bo'layotgan bu kitob bayramiga, navbatdagi kitoblar taqdimotiga xush kelibsizlar. Alloh taolo qadamlaringizga hasanatlar yozsin. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari musulmon olimi sifatida, ulug' alloma sifatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ulamolar payg'ambarlarning merosxo'ridir degan buyuk ta'rifga binoan haqiqiy olim, boamal olim edilar. U kishining har bitta qilgan ishlari mana endi
bir necha yillardan keyin qaraganimizda yana ham yaqqol ko'zga tashlanyapti. Har bir amallari albatta Qur'oni Karimning oyatlariga, hadisi shariflarga binoan bo'lgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sizlarga ikkita narsani qoldirib ketyapman. Uni Makkam ushlasanglar zinhor zalolatga ketmaysizlar deganlar. Biri Allohning kitobi, biri Rasulining sunnati deganlar. Xuddi shu buyuk vasiyatga binoan ustozimiz shayx hazratlari ham o'sha og'ir davrlarda din xizmatiga bosh bo'lib xuddi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek xalqimizga o'zimizni ona tilimizda Qur'oni Karimni va sunnati Rasulullohni topshirib ketdilar. Asosiy shoh asarlari tafsiri hilol bo'lsa, qolgan juda ko'p asarlari hadis sharifni tanitish bo'ldi. Xususan mana avvalo hadis hayot turkumi bo'lgan bo'lsa, keyin mana yaqinda xatmonasi bo'lgan birinchi oltin silsila turkumimizni buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriyning Sahih Buxoriy asarlarini xalqimizga taqdim qildilar. Afsuski o'zlari mana hozir oramizda yo'qlar, lekin alhamdulillah boshlagan ishlari xolis niyat bilan boshlanganligi uchun davom etyapti. Mana shu bilan biz bugun shuni davomida o'tiribmiz. Bugungi taqdim qilinayotgan ikkala kitob haqida ham qisqacha aytib o'tmoqchimanki, ustozlarning gapiga baholi qudrat qo'shimcha qilgan holda biz ilm davosi yo'q, hazratimizni faqat shu xodim bo'lgan, kotib bo'lgan bir xizmatdagi odamlar sifatida aytamiz. Bir yaxshi gap bor ekan, asal tashigan odamni qo'li shira bo'ladi deb. Shu hazratimiz yonida yurib, u kishini sharofatlari bilan shu katta ulug' ishlarga shu kamtarona hissamiz qo'shilib qolganidan baxtiyormiz. Shuning uchun bugungi bizga so'z berilishi bu juda katta e'tirof va mas'uliyat deb hisoblaymiz. Buning uchun minnatdorchilik bildiramiz. Shu kitoblarimizni, ya'ni nashriyotimizda chiqayotgan shayx hazratlaridan meros bo'lib qolgan kitoblarimizni o'qiyotgan barcha o'quvchilarimizga tashakkurimizni aytamiz. Ustozimizning juda katta mehnatlarini qadriga yetib, o'qib, unga amal qilayotgan minglab shu yurtdoshlarimizni ko'rib, ustozimizning duolari ijobat bo'layotganini ko'ryapmiz. Uzot bu tafsir hilolining boshida uzoq yillik zulmatdan keyin xuddi yangi oy chiqqanday, ya'ni hilol bo'lib bu kitob chiqdi. Shuning uchun bu tafsirimizni nomini tafsir hilol deb atadik deganlar va bir ajoyib bashorat qilib, inshaalloh hali bu hilol kattarib to'lin oyga aylanadi deganlar. Mana alhamdulillah duolari o'zlari aytganday so'raganlaridan ham afzali bo'lib, bu hilol to'lin oyga qarab yaqinlashib kelyapti. Bu chiroyli ism bizni nashriyotimizga ham nom bo'lib qoldi. Xudoga shukr, mana bir necha million nusxada kitoblarimiz chiqdi. 100 dan ortiq hazratimiz asarlari qo'llaringizga yetib boryapti. Bugun taqdim qilinayotgan tafsir hilol asarimizning, ya'ni ustozimizning shoh asarining 30-chi juzi, eng xalqimiz boshlang'ich ta'lim bosqichida o'rganadigan 30-chi juzi ham taqdim qilinyapti. Men uni muqaddimasini ikki og'iz muqaddimasiga e'tibor qaratishlarini so'rardim. Mana hozir ustozlarimiz ham aytib o'tishdi. Tafsir hilolga yozilgan muqaddimani o'zi alohida bitta katta kitob deb hisoblaymiz. Shu muqaddima orqali o'quvchi Alloh taoloning kimligini, Alloh taoloning kalomi nimaligini, mufassir kimligini, Qur'on qanday kitobligini, uni qanday o'qib, unga qanday amal qilish kerakligini o'rganadigan bir alohida bir mustaqil asar darajasidagi katta bir ilmiy bir mo'jiza bizning xalqimizni diniy adabiyotini tiklashni boshlab bergan bir ajoyib asar. Mana shu muqaddima bilan birga shu Qur'oni Karimning oxirgi 30-chi juzi shu kitobga mujassam qilingan.
ilk bor Hazratimizning kitoblarini mana shu 30-chi juzdan boshlab o'zimiz o'qib boshlaganmiz. Alhamdulillah shundan boshlab dinimizni tushunib, unga amal qilishni bahol qudrat boshlaganmiz. Shuning uchun mana shu kitob ham mana oradan necha yillar o'tib endi alohida bir mustaqil kitob shaklida taqdim qilinyapti. Alloh taolo unga yana o'sha qadimgi o'sha bundan taxminan 25-30 yil oldingi bergan fayz barakotini bersin. Yana undan juda ko'p yurtdoshlarimiz, dindoshlarimiz va endi dinni o'rganmoqchi bo'lib turgan juda ko'p yoshlarimiz, xalqimiz undan yana shu dinimizdan bahramand bo'lsin, bu Qur'onni nuridan bahramand bo'lsin deb niyat qilamiz. Endi boya aytganimizdek, Hazratimizning yana bir o'sha fazilatlaridan biri o'zingga ravo ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'rmaguncha komil mo'min bo'lmaysiz degan o'sha ilohiy hikmatga binoan o'zlariga berilgan ilm ne'matini baholi qudrat taqdim qilib ketdilar va bu borada juda ko'p shogirdlar yetishtirdilar. Mana alhamdulillah Hazratimizning shogirdlari ketma-ket qatorma-qator kitoblar yozib bizga taqdim qilishyapti. Xuddi boyagi payg'ambarlarni merosxo'ri olimlar bo'lsa, mana shogirdlari bu ulamolarni merosxo'rlari bo'lib qatorlarida turib har holda yo'qliklarini ma'lum miqdorda bildirmasdan kitoblarini taqdim qilishyapti. Hazrat ko'p aytardilar, ilmni o'zini, ya'ni tarbiyasiz ilmni o'zida ham hayriyat yo'qligini mana ko'ryapmiz deb, ilmsiz tarbiyani o'zini ham unchalik katta natija bermasligini ham ko'p ko'rilyapti bugungi kunda tarixda deb aytardilar. Mana u kishining eng yaxshi yaqin shogirdlaridan Sog'jon domla aynan shu ta'lim bilan tarbiya mavzusida kitob yozibdilar. Ustozimiz shayx hazratlarini boshlagan yo'llarini davom ettirayotgan barcha shogirdlarga mana shunday katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Alloh taolo u dunyoyu bu dunyolarini obod qilsin. Bu kitobni chiqishi xalqqa shu boya mana ustozimiz aytganlaridek haqiqiy ham o'zi ahli ilm bo'lgan, ya'ni ilm olayotgan va ilm berayotgan odam tomonidan yozilganligi shu kitobni nihoyatda qiymatini oshiradi. Shuning uchun bu kitobni chiqishi avvalo bu kishiga ta'lim tarbiya bergan ota-onalariyu mana o'qitgan ustozlariga berilgan katta mukofot deb bilaman. Hammamizga muborak bo'lsin. Nashriyotimizdagi mana shu hazratimizni ishlarini davom ettirayotgan barcha mana shunday shogirdlariga shu kitoblari siz azizlarni qo'liga yetib borishida xizmat qilayotgan o'sha muharrirlarimiz, musahhihlarimiz, sahifalovchilarimiz, mana bosmaxonadagi juda ko'p xodim va xodimalarimizni haqlariga mana shu kitoblarni o'qiganda xolis duo qilishlari iltimos qilamiz. Har doim shu narsani ko'p iltimos qilamizki, chunki hazratimizdan bu narsa bizga ibrat bo'lib qolgan. Qachonki bir kitobni chiqarsalar, unga ishtirok qilgan har bitta insonni unutmasdan e'tirof qilib duo qilib qo'yardilar. Alloh taolo hammamizga mana shuningu bugungi kitob bayramini muborak qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizga ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shu ta'lim va tarbiya kitobining muallifi bu kitobni dunyoga kelishida shunday gaplarni aytadilar, ya'ni kim bu kitob avval oddiy kichkina shaklda xalqimiz e'tiboriga havola etilgan, lekin bu kitobni o'sha havola etilgan kichkina kitobni tez suratlarda ommalashib ketishi, ya'ni o'quvchilarga manzur kelishini ko'rib, bilib, undan ilhomlanib va hozirgi kunda mana shu go'zal holatdagi katta kitob shaklida ta'lim va tarbiya deb nomlangan mukammal kitob o'quvchilar e'tiboriga havola etilyapti. Endi hozir mana shu jarayonda
ta'lim va tarbiya haqida ko'plab insonlar hozir ma'lumotlar berishdi, boshqa qilishdi, lekin insonni o'zi yozgan kitobi haqida o'zini bergan ma'lumotlari o'ylaymanki boshqacha bo'ladi. Shuning uchun hozir men so'z navbatini hurmat va ehtiromlar Usmon ibn Mas'un jomiy masjidi imom xatibi Ishoqjon domla Muhammadjon o'g'liga beraman. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalomu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Alloh taolo bu tadbirni barchalarimiz uchun ikki dunyo saodatiga erishmoqligimizga sababchi aylagan bo'lsin va buni uyushtirganlar, tashkillashtirganlar, bosh-qosh bo'lganlar va bu joyga fayz bag'ishlab siz azizlar qadam ranjida qilgan ekansizlar, Alloh taolo hammalaringizga bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Endi mana oddigina bir harakatimiz, kamtarona bir harakatimizni samarasi o'laroq ta'lim va tarbiya kitobi dunyo yuzini ko'rgan ekan, bu kitob to'g'risida ancha muncha iliq so'zlar, ancha muncha maqtov so'zlar bo'ldi. Aslida bu maqtov so'zlarga menimcha hali bu xizmatlar arzimaydi. Endi bu maqtov so'zlardan keyin yanada ko'proq serg'ayrat bo'lishimiz, yanada tirishqoq bo'lishimiz, yanada ko'proq kitoblar chiqarishlikka inshaalloh o'zimizni mas'ul deb hisoblaymiz va bu borada Allohdan quvvat tilab qolamiz. Siz azizlardan esa albatta duo talabidamiz. Mana shu ijodni bardavom bo'lishi uchun ustozimiz takrorlaganlardek, ko'p marta aytganlaridek doim duo qilinglar, duo qilinglar der edilar. Sizlarni ham duolaringizdan umidvormiz. Endi bu kitobni yozilishi mana hozir bu yerdan o'rtani olib borayotgan ukamiz ham aytib o'tdilar. Haqiqatdan ham avval 2004-yilda ilm olish odobi degan kichik bir risola chiqargan edim. O'sha kitobni chiqishi judayam mashaqqat bo'lgan. Judayam kitob yozishni qanchalik mashaqqatligi, uni chiqarish, uni dunyo yuzini ko'rishiga, o'quvchilarni qo'liga yetib borgunigacha bo'ladigan jarayonni o'ta murakkab ekanligini o'sha kichkina bir risola chiqarganimda boshimni o'tkazganman. O'shandan keyin bor edib kitob yozmay qo'ygan edim. To'g'risi o'sha mashaqqatlar va hokazolar hammasini oldida go'yoki men mag'lub bo'lgan ekanman. Keyin alhamdulillah baxtimizga ustozimiz shayx hazratlaridan dars olishlikka muyassar bo'lib qoldi. Yillar davomida o'z zotdan dars oldik. Alhamdulillah imkoniyat darajasi bir oz o'zimizda bo'lgan ilmi ma'rifatni ziyoda qildik, mukammallashtirdik. Ustozimizning inshaalloh duolarini, rozichiliklarini olganmiz deb umid qilamiz. Ana shu zotdan olgan barcha tajribalarimiz, ilmi ma'rifatlarimiz, eshitgan o'g'itlarimiz, pand va nasihatlar, xosatan haqiqiy islomiy tarbiyani nafaqat o'zimizda qolib ketishi, balki hazratimizdan dars olishlik baxtiga sazovor bo'lmagan, imkoniyat topolmagan, eshitmagan, balki bunga beparvo bo'lgan keyingi avlod, yoshlar ham ana shunday ulug' bir dars halqalarida bo'lgan fayzdan, barakadan bahramand bo'lib qolsin degan ma'noda o'zimizga ravo ko'rgan, o'zimiz rohatlanib, o'zimiz xotirjamlik bilan, nihoyatda mehr bilan, muhabbat bilan qabul qilib olgan ma'lumotlarimizni boshqalarga ham sherik qilishimiz, baham ko'rishimiz ma'nosida dunyoga kelgan. Qolaversa, viloyatlardan biriga borganimizda xizmat safari bilan bir muxlis yigit uylarida mehmon qildilar. Mana shu mehmondorchilikda o'tirganimizda umuman xayolimda ham yo'q holatda o'sha uyni egalari aytdilarki, farzandlarini chaqirib, ikkita kichkinagina bir o'g'il farzandlari bor ekan, hali kitobni olib chiqqin dedilar. Kitobni olib chiqdi, ne ko'z bilan ko'rayki, o'sha 2004-yilda men chiqargan ilm talab qilish odoblari, ilm olish odoblari degan kitobcha ekan. Shu kitobchani mana o'g'illarim takror o'qiydilar. Doim shu kitobdan o'zlariga bir foyda oladilar. Shu kitobni muallifi kelgan, shu kitobni yozgan domla kelgan desam, ularning ko'zlari chaqnab ketdi. Shuning uchun sizni bir ko'rsatay, mana shu kitobni mana yozgan odam shu deb tanishtirib qo'ydigan ma'noda domla oldingizga olib chiqdim dedilar. O'shanda men qalbimda bir narsa yondi, alangalandi. Demak, men chekkan mashaqqatlar, qancha urinishlarni evaziga dunyo yuzini ko'rgan bu kitob bekor ketmagan ekan. Mana shu oila foydalanayotgan ekan, mana farzandlar foyda ko'rishayotgan ekan. Demak, yozish kerak. Mashaqqat yengib o'tish kerak. Mashaqqatni inshaalloh bitta shu maqtovni o'zi mendagi butun
g'ayratimni yana jo'sh urdirib yubordi. Ana shu oilaga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. O'sha kitobni yanada mukammalroq qilib yozing iltimos domla. Yanada buni kengaytiring. Hozir mana orada ancha yillar o'tib ketdi. Siz ham tajribangiz, ilmingiz ancha oshgan. Hazratdan dars olyapsiz. Shu o'zingiz olayotgan narsalarni boshqalar bilan baham ko'rmaysizmi? Yoshlar ham uni o'qib foydalansin-da, kitob yozing deganlaridan keyin astoydil yozishga kirishdim. Xossatan ustozimiz shayx hazratlarining bu dunyodan oxiratga rihlat qilishlari yana ham qattiqroq turtki bo'ldi. Hazratimizdan olgan bu meroslarni boshqalardan yashirib o'zimizdagina olib tuproqqa birga olib ketadigan bo'lsak, bu omonatlar go'yoki biz xiyonat qilgandek o'zimni xiyonatkor sifatida his qildim, sezdim va olgan omonatlarni ilojini boricha ko'proq xalq, ko'proq o'quvchilarga yetkazish ma'nosida o'sha ilm olish odoblari kitobini kengroq qilib, kattaroq qilib, hazratdan o'rgangan barcha ilmlarim imkoniyat darajasi shu joyda yoritdim va asosiy ko'zlagan maqsadlarimdan biri hazratimizni hayotliklarida ko'p xizmatlarni qildik deb ayta olmayman. Bunda men xotirjam emasman. Ko'p qadrlariga yeta olmadik. U zotning o'rinlarini keraklikcha baholay olmadik. Balki qadrun ni'ma ba'da zaval deganlaridek, ne'matning qadri qo'ldan boy berilgandan keyin bilinar ekan. U zot o'tib ketganlaridan keyin haqiqatan ham biz eng katta xazinalarimizdan birini yo'qotganligimizni his qildik. Va o'z zotni tirikliklarida ko'p xizmatlarni qildim deb ko'nglim xotirjam bo'la olmaganligi tufayli hech bo'lmasa ruhlarini shod qilaylik. Shu zotni qilgan xizmatlarini davom ettiraylik. Har kuni duolarimizni yo'qlaymiz, xotiralaymiz. Buni nafaqat men, millionlab xalqimiz har kuni duolarda bir necha marotaba xotiralaydi. Endi biz bir ozgina bo'lsa-da shu zotdan ilm olishlik baxtiga sazovor bo'lgan ahli ilmlar qalam tebratib, qalam egasi bo'lib Hazratimizni bizlarga qoldirgan meroslarini boshqalar bilan baham ko'raylik degan ma'noda mana shu kitobni mana inshaalloh yozishga muvaffaq bo'ldik. Albatta bu kitobni bu holida dunyoga kelishiga hozir mendan avval so'zga chiqqan Ozod akamning juda ham xizmatlari katta. Nafaqat Ozod akamizning ishlari, balki o'zlari aytib o'tganlardek mana shu kitobni shu holga kelishligi uchun ushbu muassasa, mana shu tashkilotdagi barcha xodim va xodimalar, xosatan birodarimiz Ismoiljon Muhammad Sodiq do'stimiz boshligidagi barcha xodim va xodimalarni hammalariga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Mana shunday go'zal bir kitobni dunyoga kelishga xizmat qildilar. Alloh ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Mana shunday xayrli ishlarda doimiy bardavom bo'lsinlar. Va albatta, kitobga ham yozganman, birinchi o'rinda kitobni o'qiyotganlar ustozimiz shayx hazratlarining haqlariga duo qilishlarini o'tinib so'raganmiz. U zotning qiblagohlari Validi mehribonlarning haqlariga duo qilishlarini so'raganmiz. Undan keyingina o'zimizni bizni ham o'stirib katta qilgan qiblagohimiz, Validi mehribonlarimiz bu dunyodan o'tib ketganlar, ularning ruhlariga duo qilishlaringizni iltimos qilganmiz. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga bu kitobni manfaatli qilsin va bizlarni esa bunda ijodda yana bardavom bo'lmoqligimizni muvaffaq qilsin. Bizlarni qo'llab-quvvatlagan, bu borada yordam bergan, tashkillashtirgan mana shu muassasa rahbariyatidan tortib hamma azizlarimizga albatta o'zimizni eng yaxshi istak va tilaklarimizni bildirib qolamiz. Hech qachon bunday xayrli xizmatlarda charchamanglar. Alloh ham o'zi qo'llab-quvvatlasin. Bizga o'xshagan insonlarni, mehnatlarimizni, xalqni ko'zini oldida shunday gavdalanishi uchun qilayotgan xizmatlaringizni Alloh buyuk ajrlar bilan mukofotlasin. Bu dunyoda ham, oxiratda ham o'zi eng yuqori darajalarni sizlarga muvaffaq aylagan bo'lsin. Va siz azizlar, izzat hurmat qilib kelgan ekansizlar, Alloh sizlarni ham qadamlaringizga bitmas, tuganmas hasanatlar yozgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli mehmonlar, aziz davramiz qatnashchilari, e'tiboringiz markazida Usmon ibn Mas'un jome masjidi imom xatibi, qolaversa Oltin qalam davlat mukofoti sovrindori Isoqjon domla Muhammadjon o'g'illari bo'ldilar. U kishining haqlariga duo qilishingizni biz ham so'ragan bo'lardik. O'ylaymizki, bu ta'lim tarbiya deb nomlangan kitobni davomi va undan keyin kitob jamoalarida Isoqjon Muhammadjon o'g'li nomosida ko'plab kitoblar hali xonadoningiz mehmoni bo'lishiga biz ishonamiz. Endi esa so'zimizni muxtasar qiladigan bo'lsak, bu kunga qadar mana 50 ta xatim bo'lgan ekan, mana shu xatimlarni oxiriga yetkazib qo'yishni biz qorakalarimizdan iltimos qilgan bo'lardik va duolarni hozir birgalikda tinglaymiz. Marhamat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Parvardigora, bugungi bo'lib o'tgan bu xayr majlisini, ta'lim va ta'allum majlisini yaxshilikka, ikki dunyo saodatiga bo'is qilgin. Bugungi taqdimoti bo'lgan kitoblar, avvalo o'zingning kalomingni xizmati yo'lida qilingan ish. Hazratimiz, ustozimiz, pirimiz, murshidimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatulloh alayhining Tafsiri Hilol kitoblarining 30-cü cüz ügə qılgən mehnətlərinə özünü huzurində parvardigara xüsnü məqbul eyləgin. Savabıdan avvala özlərigə, ata-anələrigə, bərçə uqşudan umidvar bölgənlərigə, bütün ümmət İslamiyyəgə parvardigara bəhrəmət qılgin. Uşbu kitabını xalqımızgə, millətimizgə, dini diyanətidə, dünya və ahirət saadətidə fayda bölədigən ilimlərdən sərəsidə qılgin. Parvardigara, ikinci kitab, təlim və tərbiyyə kitabı, bradərimiz, ustazımız, Dostumuz İshaqcan damlını bu mehnətlərini özünü huzurunda parvardigara beyriya beyminnət qəbul eyləgin. Bundan beri digən əcrinin səbəbini parvardigara avvala özlərigə, ata-anələrigə, ustazlərigə, bərçə umidvarlərigə parvardigara özün beykəm qost, beynəqsan yetqizgin. Bu kitabın mənfəətini təlim və tərbiyyə sahəsində muhtac bölgən xalqımızın bərçə qətləmigə, Muallimlərgə, murabbilərgə, ustazlərgə, tələbələrgə parvardigara özün mənfəətli qılgin. Uşbu kitabda yazılgən ayət və hədislərdəgi təlim və tərbiyəgə aid mənfəətlərini parvardigara bərçələrini əməldə, dünya və ahirət saadətəgə irişlərdə parvardigara özün mənfəətli qılgin. Parvardigara, bugün oqılgən xətm-i Qur'anını, savabını özünü huzurində parvardigara qəbul eyləgin. Hasil bolgən savablərdən. İsimləri zikr qılıngan bir qənçə ustazlarının isimlərini zikr qıldik. Avvala Şeyh Hazretləri, Allah rəhmət eylesin ustazımızını, Zakircan damlə də zikr qıldik, Zakircan damləmizini, bərçə biz zikr qılıb, zikr qılməgən ustazlarını, aldın ötkən bərçə uluqlarını, ulamalarını, fuzalalarını, pərverdiyara, həmmələrin ruhlarını, bugünkü savabdan, bugünkü xayirdən pərverdiyara, bəhrəmət eyləgin. Ular qaldırıb getkən ilimdən, marifətdən, Bizgə həm pərverdiqara uşələrdə xizmət qilişlik, bəxtini, şərəfini pərverdiqara həməmizgə nəsib eyləgin. Bugünkü xayirini, yaxşılıkını bundan həm köpraq, bundan həm fəzilətli iraq qılıb xalqımızda, uqşda, əməldə pərverdiqara uzgə nəmayan qılgin. Allahümme səllə alə seyyidinə Muhammedin tibbil qulubi və dəvəihə və afiyyətil əbdəni və şifəihə və nuril əbsari və ziyəihə və alə əlihi və əshəbihi əcməin pərverdiqara. Uşbu kitablarını, bərçə kitablarını xizmətədə qayın bölüb türgən mütəsəddilərini, bradərlərimizini, əkəvkələrimizi pərverdiyara iki dünya saadətəki iriştirgin. Bugün bradərimiz İsmail Can səfərdələ, Səudiyə Ərəbistanıda pərverdiyara səfərlərini pərverdiyara faydəli qılgin.
maqsad bilan ketildi, ana shu maqsadlarini o'ylanganidan ham, fikr qilinganidan ham afzali bilan qaytishni Parvardigora o'zing nasib etgan. Xalqimizni dini diyonati uchun, ibodati uchun yengil bo'lishi maqsadida juda katta bir qadam qo'yildi Parvardigora. Bu qadamni barakotli qilgin, fayzli, muborak qilgin yo Rabbiy. Ular o'ylab borgan maqsadlarini, murodlarini Parvardigora afzali bilan qaytishni o'zing nasib etgin. Parvardigora dini diyonat yo'lida, islom ma'rifat yo'lida, bu kitob tarqatish yo'lida bo'layotgan xizmatlarda Parvardigora o'zing yordamchi bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya rahmanir rahim.